Hurmatli kanal a'zolari, bizlar dehqonchilik qilishni boshladik. Hozir yer aydash paytidamiz. Hozir chizilib bo'ldi. Keskalarni tayyorlanib haydashlar bo'lyapti. Mana bunaqa joylar haydashni boshladik. Mana o'rtasi Altay bilan bo'lgan. Bu yo'llarni haydatamiz bir xil bo'lishi uchun, o'tlar yo'qolishi uchun. Xudo xohlasa ertaga samon tashab, uni ham frezerga olamiz. Qo'shamiz, uni ham videosini olamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Har kunlik bo'ladigan ishlarimizni videosini tashab boramiz va nima ish qilayotganimizni, qanaqa sort ekayotganimizni qilib boramiz. Bugun 18-oktyabr 2025-yil. Sog' bo'linglar. Qo'llab-quvvatlashda davom etinglar.